qoidalarga ko'ra piyodalar o'tish joyi qatnov qismidagi 5161, 5162 yo'l belgilari va 1141, 1142, 1143 hamda 1144 yo'l chiziqlari bilan belgilangan va piyodalar yo'lni kesib o'tishda harakatlanishlari uchun ajratilgan joy agarda qatnov qismida yo'l yotiq chiziqlari bo'lmasa piyodalar o'tish joyining kengligi 5161 va 5162 o'n oltiu ikki yo'l belgilarining orasidagi masofa bilan aniqlanadi besh o'n oltiyu bir yo'l belgisida yo'lni chapdan o'ng tomonga besh o'n oltiyu yo'l belgisi esa yo'lni o'ngdan chap tomonga kesib o'tayotgan piyoda surati aks etgan yo'l yotiq chiziqlariga to'xtaladigan bo'lsak bir o'n to'rttu oq rangli bir o'n to'rttu oq sariq rangli bir o'n to'rttu uch yo'naltirgichlari bo'lgan chiziqlar bilan hamda bir o'n to'rttu oq qizil rangli chiziqlar bilan chiziladi bir o'n to'rttu yo'l yotiq chizig'i maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari oldida chizilib piyodalar o'tish joyini belgilaydi piyodalar serqatnov yo'llar masalan bozorlar va boshqa jamoat joylari atrofidagi yo'llarda bir o'n to'rtta uch yo'l chiziqlarini chizish maqsadga muvofiqdir sababi piyodalar ham xuddi avtomobillar kabi bitta yo'nalishda yo'naltirgichlar bo'ylab harakatlanadi qarama qarshi kelayotgan piyodalar bir biri bilan to'qnashmaydi va bir biriga bir xalaqit bermaydi